Assalomu alaykum. Navoiy viloyatining ijtimoiy, siyosiy, hayotiga oid xabarlar bilan Digor 24 axborot dasturi orqali tanishtirib o'tamiz. Davlatimiz rahbarining joriy yil 30-iyuldagi koronavirus pandemiyasi davrida ijtimoiy himoyaga va yordamga muhtoj oila qatlamlarini moddiy qo'llab-quvvatlashga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmonini ijrosini ta'minlash maqsadida mahalla fuqarolar yig'inlari negizida maxsus shtab faoliyati yo'lga qo'yilmoqda. Muxbirimiz lavhasida shu haqda so'z boradi. Fuqarolar holidan xabar olish tizimiga kiritilgan mazkur yo'nalish mahallalarda fuqarolar yig'ini raisi rahbarligida tashkil etiladi. Shuningdek, shtab tarkibiga yig'in a'zolari bilan bir qatorda ichki ishlar, tibbiyot, ta'lim muassasalaridan iborat mas'ul xodimlar biriktirildi. Mahallalarda tashkil etilgan shtab tomonidan koronavirus pandemiyasi davrida ehtiyojmand aholini manzilli doimiy qo'llab-quvvatlash bo'yicha toifalarga ajratish masalasiga alohida e'tibor qaratiladi. Ya'ni, ko'makka muhtoj oilaning ijtimoiy ahvolidan kelib chiqib, muammosi hal etilishi belgilangan. Shuningdek, bu guruh har kuni kunlik, ya'ni o'sha aholini holidan xabar ol, mana pandemiya davrida uyida davolanayotganlar yoki o'sha tibbiy ko'rikka muhtoj fuqarolarimiz bor, yoki bo'lmasa davolanib turib oziq-ovqatga muhtoj fuqarolarimiz bor yoki mana pandemiya davrida xabaringiz bor, ishsiz qolgan fuqarolarimiz bor. Bularning muhtojlik darajasini aniqlab, kunlik ma'lumotga kiritib, o'sha muhtojlik dori-darmonga muhtojmi, oziq-ovqatga muhtojmi yoki moddiy yordamga muhtojmi? O'sha komissiya birgalikda ko'rib chiqib, oziq-ovqatga muhtojga oziq-ovqat yetkaziladi, ta'minlanadi yoki dori-darmon bo'lsa, zaruriy dori-darmonlar ta'minlantiriladi. Mana shu jarayon davom etadi. Bundan tashqari mana yosh keksa fuqarolarimiz bor. Ularni holdan xabar olinadi. Yana ayrim fuqarolarimiz mana shu pandemiya davrida o'sha ya'ni niqobsiz ko'chaga chiqishlar holatlari bo'lyapti yoki maqsadsiz ko'chaga chiqish holatlari bo'lyapti. Ular bilan ham targ'ibot tashviqot ishlarini amalga oshiriladi. Mazkur jarayonda fuqarolar yig'ini hisobida turuvchilarga fuqarolar yig'ini raisi, uning obodonlashtirish, tomorqa va tadbirkorlik masalalari bo'yicha o'rinbosari, sog'liqni saqlash xodimlari hamda volontyorlar biriktirildi. Shuningdek, ichki ishlar organlari hisobida turuvchilarga fuqarolar yig'ini raisining huquq targ'ibot masalalari, oila, xotin-qizlar va ijtimoiy ma'naviy masalalar bo'yicha o'rinbosarlari, fidokor yoshlar jamoatchilik patrul guruhi a'zolari, profilaktika inspektorlarining jamoat tartibini saqlash bo'yicha yordamchilari mas'ul etib belgilandi. Albatta, bu faqat pandemiya davrida emas, lekin bundan keyin mana shu har kuni o'sha bitta mahalla kamida 15 ta 20 ta xonadon, ya'ni o'sha 10 ta ishchi guruh bo'lgandan keyin ular har bitta fuqaroning holidan xabar olish bu tuzilgan shtabning bir vazifasi. Albatta, bu kabi amaliy ishlar har bir hududda aholini manzilli ijtimoiy himoya qilish hamda jamiyatda ma'naviy muhit barqarorligini ta'minlashni qamrab olganligi bilan ahamiyatlidir. Ma'lumki, bugungi kunda abituriyentlar nafaqat o'z yurtimizdagi, shuningdek, xorijiy davlatlardagi nufuzli ta'lim dargohlariga hujjat topshirish imkoniyatiga ega. Chet eldagi oliy ta'lim muassasalariga onlayn hujjat topshirib, sinovlardan muvaffaqiyatli o'tgan, ya'ni talabalik baxtiga muyassar bo'lgan yoshlarimiz ham oramizda bor. Jumladan, bugungi kunda viloyatimizdan 125 nafar yoshlar xorijiy mamlakatlardagi oliy ta'lim muassasalarining talabasi bo'lishdi. Muxbirimiz shunday yoshlar haqida lavha tayyorladi. Navoiy shahridagi 20 ta umumta'lim maktabining 91 nafar 11 sinf o'quvchilaridan 14 nafari muddatidan oldin oliy ta'lim muassasalariga qabul qilindi. Talaba bo'lish imkoniyatini qo'lga kiritgan yoshlarimizdan biri Navoiy shahridagi 8 umumta'lim maktabini a'lo baholarga tugallagan Bahodirjon Muxtorov Italiyaning nufuzli universitetlaridan biriga muddatidan oldin o'qishga qabul qilindi. Ahamiyatlisi, Bahodirjon Muxtorov bugun yana bir xorijiy universitetga kirish imtihonlari uchun hujjat topshirdi. U o'quvchilik davrida ham shahar, viloyat, respublika miqyosida o'tkazilgan turli ko'rik-tanlov va olimpiadalarda faol ishtirok etgan. Barcha tengdoshlarim qatori men ham 8-chi umumiy o'rta ta'lim maktabini tamomlab, mana shu karantin paytida uyda turib, onlayn tarzda hujjatlarimni nafaqat o'zimiz yurtimiz oliy ta'lim muassasalariga, balki chet davlatlarning nufuzli oliy ta'lim muassasalariga ham hujjatlarimni topshirdim va mana hozir Italiyaning Venetsiya shahrida joylashgan Ka' Foscari universitetiga 3 yillik grant asosida o'qishga qabul qilindim.
Va hozir bir nuqtada to'xtab qolmay, Toshkentda joylashgan Amit universitetiga testim bo'lyapti onlayn tarzda. Bu yutuqlarga erishimda menga maktabimning jonkuyar o'qituvchilari juda ham ko'p yordam berishgan, qo'llab-quvvatlashgan. Shuningdek, repetitor o'qituvchilarim ham meni qo'llab-quvvatlashgan va ularga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Bu natijalarga erishimda ko'plab qiyinchiliklar duch kelgan va xususan men ingliz tilidan A sertifikatini topshirishga harakat qildim va mart oyida A'dan 5.5 ball oldim, ya'ni B2 darajada hozir ingliz tilida bemalol suhbatlasha olaman va shuningdek matematikadan ham tayyorlandim va topshirgan yo'nalishim ham biznes yo'nalishi. Biznes sohasini chuqur egallab, kelajakda yurtimiz sharafiga o'z hissamni qo'shmoqchiman. Meni o'g'lim Muxtar Bahodirjon grant asosida o'qishga kirdi. Bundan juda ham xursandman, faxrlanaman. Tengdoshlarim hammasiga omadlar tilayman. Farzandlarimizni shu darajaga yetishi uchun har bir ota-ona yaxshi sharoit imkoniyatlar yaratib berishga harakat qilar. Biz ham qo'limizdan kelgancha imkoniyatlarni yaratib berdik. Shahrimizdagi 4-chi ayrim fanlar chuqur o'rgatiladigan ixtisoslashtirilgan maktabning 11-chi sinf bitiruvchisi Nodirov Sardorga barcha tengdoshlari va ota-onalar havas bilan qarashadi. Chunki maktabni oltin medal bilan yakunlagan bu o'quvchi bugun o'zi orzu qilganidek xorijiy mamlakatlarning eng nufuzli oliygohlaridan birining talabasi bo'ldi. Досрочно поступил в международный университет в Ташкенте, в частности в британский менеджмент университет, а также в Cambridge International College. Я очень рад, что и другие наши выпускники с моей школы также досрочно поступили. И в будущем я планирую выбрать направление бизнес-администратирования в информационных технологиях и также заниматься computer science, то есть программированием, а также разработкой программ виртуальной реальности. Я добился этого с помощью сертификата IELTS, который я получил в прошлом году, а также сертификат SAT и SAT Subject Test. Я также занимаюсь программированием и надеюсь, что в будущем буду создавать новые совершенно уникальные проекты. 2019-2020 yil hammamiz uchun sinovli yil desak ham bo'ladi. Shu yil maktabimizda 127 nafar bitiruvchi tamomladi. O'shandan hozir bugungi kunga qadar 14 nafar bitiruvchimiz muddatdan avval o'qishga kirishgan. Ulardan Sardor Nodirov, Mirjalol Temirov Polshaga kirgan. Umuman bolalarimiz juda iqtidorli. Xalqaro dastur bor qizlar yo'nalishi bo'yicha. O'shandan O'zbekistondan 6 nafar qiz bola tanlovda ishtirok etib yutqiga o'sha 6 nafar ichidan bizni Bakulina Yuliyamiz ishtirok etdi, o'qidi, sertifikat oldi. Bahodirjon Muxtorov singari talabalikka erishgan o'quvchilarning maqsadi oliy. Ular kelajakda yurt koriga keradigan farzand bo'lish bilan birgalikda O'zbekiston Respublikasi nomini dunyoga tanitishdik ulug' niyatni maqsad etishgan. O'z o'rnida oliy ta'lim muassasalariga hujjat topshirgan abituriyentlarga sinov jarayonlarida muvaffaqiyat tilaymiz. Dasturimiz davom etadi. Ayni pandemiya davrida jazoni ijro etish muassasalaridan qaytgan hamda probatsiya hisobida turuvchi shaxslarni ishga joylashtirish, ularni tadbirkorlikka yo'naltirish muhim va dolzarb vazifalardan biri hisoblanadi. Muxbirimiz mazkur yo'nalishda Xatirish tumanida ko'rilayotgan chora-tadbirlardan xabar beradi. Albatta, o'z xatolarini anglab yetsa, tuzalish yo'liga o'tib halol kasb qilib, ro'zg'or tebratishni maqsad etganlarga amaliy ko'mak ko'rsatish, ijtimoiy moslashuvni ta'minlash har bir mas'ul idoraning oldidagi vazifalardan biridir. Xususan viloyat prokuraturasi organlari tomonidan boshqa sohalarga e'tibor berilgani kabi muqaddam sudlanganlarni pandemiya davrida bo'lishiga qaramasdan ishga joylashtirish choralari ko'rib kelinmoqda. Xatirchi tumanida yashovchi Zohidjon Niyozovga huquqni muhofaza qiluvchi organlar tashabbusi bilan 11 gektar yer maydoni ajratildi. Hozirda mazkur yerlardan maqsadli va samarali foydalanish ortidan xalqimiz dasturxoniga turli xil qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetkazib berilmoqda. Jazoni ijro etish muassasasida o'zimni bu oldimga qo'ygan maqsad, planim bo'lgan. O'sha maqsadni yurtboshimizni, mana tuman hokimini, prokuraturani yordami bilan men 11 gektar yer ajratilgan, bog'dorchilikka ixtisoslashgan. Mana shu 11 gektar yerda kartoshka ekkanmiz,
bilan ekdirdik. Keyin bug'da ekdik. Piyoz ekkanmiz bir gektar, paxta ekkanmiz. Dehqonlardan maslahat so'rab, qo'ldan kelgancha harakat qilib qilyapmiz. Paxtamizni davlatga topshiramiz. O'zimni hissam bu qo'shibman. Masalan, oilamiz mana shu yerdan yashayapmiz. Xursandman-da. Mana shu foydam tiyotganidan ham oilamga, ham yurtimizga, mana davlatimizga. Xatirchi tumanining bog' shamol mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi Aziza O'rinova azaldan tikuvchilik hunari ortidan farzandlarini voyaga yetkazdi. Mahalladoshlari qo'ni-qo'shnilarining buyurtmalarini bajarib, yolg'iz boshi bilan ro'zg'or tebratdi. Lekin nima bo'ldi-yu, firibgarlik jinoyatiga qo'l urib, sudlanishiga to'g'ri keldi. Buning uchun jazosini ham oldi. Muhimi u qilgan ishlardan pushaymon. Bugun u o'g'li, kelini, qizi va nabiralari qurshovida. Unga tuman prokuraturasining amaliy yordami bilan tikuvchilik faoliyatini kengaytirish maqsadida 30 million so'm kredit mablag'lari ajratildi. Hozirda tikuv sexi tashkil qilib, 5 nafar xotin-qizlarni ham ish bilan ta'minladi. Tumanning Bug'irdoq mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi Rohat Chuliyeva ham adashganlardan. Yoshi keksayib qolgan bo'lsa-da, ayrim qo'shtirnoq ichida aytganda, uddabronlarning tuzog'iga ilinib, jinoyat ko'chasiga kirib qoldi. Ayol boshi bilan boshi ham bo'lgan Rohat opa bugun qilgan ishlaridan pushaymon. Ularning ham oilaviy ahvoli o'rganib chiqilgach, prokuratura organlarining tashabbusi bilan uylari ta'mirlab berildi. Barandachilik faoliyatini yo'lga qo'yishga ko'maklashildi. Shuningdek, tumanning Damariq mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi muqaddam sudlangan Ibrohim Astanayevga ham issiqxona tashkil qilish maqsadida imtiyozli kredit mablag'i olib berilishida amaliy yordam ko'rsatildi. Hozirda issiqxonada 30 nafar mahalliy aholi ish bilan ta'minlangan. To'g'ri yo'lni tanlab olgan va bugun o'z tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'ygan Ibrohim Astanayev kelajakda yana 1 gektar maydonda issiqxona tashkil qilib, 15 ta yangi ish o'rni yaratish niyatida. Albatta, hayot past balandliklardan iborat. Unda kimdir to'g'ri yo'lni tanlab, halol mehnat qilib saodatli umr kechirsa, nafaqat o'zi, oilasi farovonligiga, balki mamlakat taraqqiyotiga ham munosib hissa qo'shishi tabiiy. So'nggi yillarda asalarining sermahsulotlarini ko'paytirish, nasilchilikni takomillashtirish, xo'jaliklarning moddiy texnik va oziqaviy bazasini mustahkamlash ishlariga e'tibor qaratilganligi bois tarmoq yanada rivojlanmoqda. Mavzuga muxbirimiz batafsil yondashadi. Viloyatning Qiziltepa tumanida ilk asalarchilik maktabi shakllangan. Shu maktabda saboq olib, viloyatda asalarchilikni o'ziga xos usullarini qo'llashni yo'lga qo'ygan Ulug'bek Murodov viloyat asalarchilik assotsiatsiyasini tashkil etib, asalari zotlarini yangilashda izlanmoqda. Endigina taraqqiyotga yuz tutgan asalarchilik assotsiatsiyasida bugun 50 dan ortiq asalarchilik fermer hamda yuzlab shaxsiy xo'jaliklari tashkil etilmoqda. Assotsiatsiyaning asosiy maqsadi asalarchilarni birlashtirish, ularga kerakli ma'lumotlarni berib turish. Hozir asalarchilik assotsiatsiyamizda asosan naslchilik ishlari bilan shug'ullanyapmiz. Ukrainaning Zakarpattiya viloyatidan zotdor naslli Karpat zotli on asalarini keltirib, ko'paytirib, o'zimizning viloyatga hamda qo'shni viloyatlarga ularni tarqatib, ko'paytirishni joriy qilganmiz. Joriy yilda viloyatimizda 167 ta asalarch xonadonda bank kredit asosida 1,5 mingdan oshiq asalari oilasi tashkil qilib berildi. Bundan tashqari, mingdan oshiq ustoz shogird yo'nalishi bo'yicha yangi subyektlar ham tashkil qilindi. Asalari paketlarini eksport qilishga tayyorgarlik ko'rilyapti. Shartnomalar tuzganmiz. Joriy yilda Dog'iston Respublikasiga ichimiz kerak edi Rossiyani. Pandemiya sabab bo'yicha bu to'g'ri kelmay qoldi. Xudo xolasi kelasi yillarga tashkil qilib chiqarish niyatimiz bor. Mutaxassislar asalarchilikda yuqori natijaga erishish uchun ko'chma asalarchilikni rivojlantirishni maslahat beradi. Hozirgi kunda asalarini ko'chirish uchun oldindan shiraga boy o'simliklar o'sadigan, asalari oilasini uzluksiz ozuqa bilan ta'minlab turadigan joy tanlanishi katta ahamiyatga ega. Bu borada viloyatda tajriba shakllangan. Qancha tabiatga yaqin bo'lsangiz, o'sha gulni tabiatiga mos, uni tarkibiga mos asal olinadi. Qancha gul ko'p bo'lsa, undagi tabiatdagi bo'lgan gullarga fermentlar asalga o'tadi. O'shani chiqatini ko'chmanchi olib yurgan asalarchilarni asali fermentatsiyaga boy. Glyukozasi joyida bo'ladi. Har xil mikroelementlarga boy bo'ladi.
Bugun qishloq xo'jaligi o'simliklarini chetdan changlatish natijasida hosildorlik 15-40% ga ortishiga sabab bo'lishi isbotlanmoqda. Hozirgi ekologik sharoitda changlatuvchi hasharotlarning o'rnini to'ldirish uchun asalarichilikni rivojlantirish muhim ahamiyat kasb etadi. Asalarilar bilan changlatish bo'yicha o'tkazilgan tajriba natijalariga ko'ra, paxtada ko'sak vazni ortishi, changlatiladigan bog'larda hosildorlikni ko'payishi kuzatilgan. Hozirda viloyatimizda hamma asalarilari iyul oyidan boshlab paxta maydonlariga tushgan. Hozir paxta maydonlariga ham paxtani gulini changlatib, ham paxtadan asal yig'ishyapti. Paxtani hosildorligi ko'tariladi, 30% gacha asal olish miqdori ham ko'taradi. Paxtani gulini to'kilishini 50% gacha saqlaydi. Har bir chanoq kusakdagi paxta vaznini 1 grammgacha ko'tarib beradi. Paxta tolasini pishiqligini oshiradi. Bundan tashqari bahor oylariga bog'dorchilik joylarida bog'larga o'simlikni daraxtlarni turiga qarab ularni ham hosildorligini oshish jadvali bor. Bu jahon standartiga tasdiqlangan, rivojlangan davlatlarga bu jarayon bilan ishlashyapti ular. Har gektarga masalan nechtadan asal oylasi qo'yishsa, shu qo'yilgan asalari oylasidan bog'da masalan olmasi necha foizga ko'taradi hosildorligi. Shunga qarab asalar oilasi joylashtiriladi-da, asalarchiga haq to'lanadi. Buni orqasidan asalarchi ham foyda qiladi, bog'bon ham foyda qiladi. Muxtasar aytganda, viloyatda asalarchilikni rivojlantirish borasida izchil izlanishlar olib borilmoqda. Asalarchilik yo'nalishida bilim yurtlarida mutaxassislar tayyorlash yo'lga qo'yilayotgani soha istiqboli yo'lidagi ahamiyatli qadamlardan biri bo'ladi. Siz Navoiy viloyati teleradio kompaniyasi ijodkorlari tomonidan tayyorlangan Diyor 24 axborot dasturini tomosha qildingiz. Xushxabar va yangiliklar doim hamrohingiz bo'lsin. Dasturimiz doirasidagi har galgi eslatma: karantin qoidalariga qat'iy amal qiling. Buning uchun uyda qolib, foydali mashg'ulotlar bilan shug'ullanishingizni so'rab qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.